Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Bugungi обзор imizda mana buni серьезный bashara skuterimiz. Ko'ringlar, mana qanaqa серьезный. Лобовой lari bor, faralar, мигалка lar, hamma yo'q joy-joyida. Mana orqasidan ko'rinishi. Qutisi bor, o'ziga yarasha kattagina, нормальный bozorlik sig'averadi. Oldi, orqa tormozlari жидкость, oldi diskasini qaranglar, diskasini san'at asari-yu. Qaranglar, qanaqa yaltirab boshqacha turibdi. Mana yurgizib ham ko'rsatib beraman. Mana o'rtoqlar, yurgan holati, и faralar yoqilgan mana. Kechasi kelayotganingizda bu свет larni yoqib kelsangiz, ko'rgan odam buni skuter deb o'ylamaydi albatta. Chunki ko'rinishi o'ta серьезный. Ishlanishlari, ranglari hamma taraflama san'at asari. Yuqori sifat, hamyonbop narx faqat bizda. Adashib qolmanglar, to'g'ri kelaveringlar shayga. Hammalarni kutib qolamiz. Boshqa ranglar ham mavjud o'rtoqlar. Kelsanglar yig'ib beraveramiz tayyorlab.